Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana bugun bir turist uchrab qoldi mana. Qo'qondan qaytyapmiz. Из Голландии. О. Салам алейкум. Вот даже умеет хорошо по-узбекски здороваться умеет. Mana bola mana Koreyadan ekan. Aslida telefon bilan qaragisi ham kelmayapti-yu. Bunasi mana Hindistondan. Qo'l ko'tarib qo'yay bunday qarab. Paxta наушник bor edi. Как тебе звать? Имя. А, Сици. Sitsi. Да. Сици. Ha, Sitsi ekansiz. Ofarin mana. Bitta o'zi mana tanho O'zbekiston mana Samarqand, Buxoro hamma yoqda aylanib ketdi. Молодец. Endi hozir mana Andijonga tushar ekan, Andijondan buyog'i sekin Bishkek, Mishkek o'tib ketilar ekan. Qadrli do'stlar, а гости поедешь ко мне? Гости. Плов будем сделать. Не понимаю. Кушать будем. О, да. Ко мне домой. А, да, есть. Да. Поедешь? Да, есть. Ко мне. Да, у меня есть. У тебя есть? Ты сейчас ко мне поедешь, ко мне домой? А, Manimcha ruschani ham zo'rg'a zo'rg'a bilar ekan, bizga o'xshab. Mehmonga taklif qilsam tushunmayapti. Uyim bor deyapti, boshqa deyapti.